O'zbekiston jannat makonim, ona tuproq ota makonim. Respublikamizning barcha nuqtalarida bo'lgani kabi Beruniy tuprog'ida, Beruniy elida azizlar, mana 2019 yil kirib kelyapti. Yangi yil shukuhi, yangi yil kayfiyati barcha yurtdoshlarimizning qalbida, ko'nglida, sururida aks etayotir. Biz ayni mana shu shahardagi barcha o'zgarishlar, yangilanishlar, islohotlarga qarar ekanmiz 2018 yilni naqadar omadli bo'lganiga guvoh bo'lamiz. Va albatta 2019 yilda ham mana shu ishlar yanada samarali davom etishiga tilak bildiramiz. Asosiysi yurtdoshlarimiz tinch, farovon hayot surishsin. Eng asosiysi osmonimiz musaffo, doimo yurtimizda tinchlik barqaror bo'lsin. 2019 yil muvaffaqiyatlar, omadlar yili bo'lsin. Daromadli, barokatli yilda barcha yurtdoshlarimizning xonadonida to'ylar, yaxshi kunlar, bayramlar ko'p bo'lsin. Go'zal studiyasi aynan Beruniy elining birinchi raqamli studiyasi Go'zal Cinema bugungi kunda siz qadrdonlar bilan doimo birga va yangi 2019 yilni yangi loyihalar, yangi taqdimotlar bilan qarshi oladi. Demak, Go'zal studiyasi siz yurtdoshlarni, beruniylik qadrdonlarni kirib kelayotgan yangi yil bilan muborakbod etadi. Tabriklaydi.